Qo'lda, to'g'rimi? O'zbekchasiga. Bismillah. Xullas, ko'p joylarda hozir trend bo'layotgan корпусный mevalarni biz ham qilishni boshladik. Bu nok. Hozir yeymanda va sizlarga afzalliklarini aytib beraman. Bismillah. Belgiyskiy shokoladdan qilamiz a. И мусс umuman жирный emas. Ko'p joylarda слишком yog'li, yeb bo'lmaydigan darajada. Bizada мусс juda ham mazali. Qo'lda, to'g'rimi? O'zbekchasiga. Bismillah. Корпусный meva yaxshi ko'rganlar. Manga. Qani, bismillah. Xullas, kelib bu mevalarni, bu desertlarni 100% yeb ko'ringlar. Точно sizlarga yoqadi. Men aytyapman, man yomon narsa qilarmidim? Hammanglarni burger olishda kutamiz.